Seni gap qilib yurgan odamlar seni kelganingni ko'rib qo'ysin, jon bolam. Qornim och, ovqat olib kel, ko'p valdirayvermasdan. Ovqat olib kel. Ovqat hozir ovqat olib kelaman. Jon bolam, qochdingmi? Qochganim yo'q, poyezddan qolib ketdim. Qochibsan-da ya, jon bolam, qochibsan. Otang qanday bosh ko'tarib yuradi? Otangni o'ylamadingmi, jon bolam, otangni? Otang qanday bosh ko'tarib yuradi? Otang keldimi? Xudoga shukr. Otang qaytib kelgan. Otang bechora shu jonsiz ahvolida qo'liga qurol olib frontga borgan edi. Bir oyog'ini tashlab keldim. Kiyimlarimni olib chiq, ketaman bunda. Qayerga ketasan, jon bolam? Otang kelsin. Otang ikkalamiz seni bu ahvolda frontga olib borib tashlaydi otang bechora. Nima? Sizlar otam ikkovinglar meni aytib bermoqchimisizlar? Topib bermoqchimisizlar? Yengilgan boshni qilich kesmaydi, jon bolam. Yo'q, ketma, jon ketaman. Ketma, otang kelsin. Urushda meni otib tashlashsinmi? Mana bu yerimni otib tashlashsinmi? Ketma, jon bolam. Yo'q, ketaman. Jon bolam. Ketma. Meni bu yerga kelganimni hech otamga aytma, xo'p? Aytma. Ketma, Tursunboy. Jon bolam. Seni shu ahvolda katta qildimmi? Yemay yedirdim, kiymay kiydirdim. Ko'zimning oqu qorasi eding. Jon bolam, ketma. Qanday bosh ko'tarib yuraman, ha? Otang qanday bosh ko'tarib yuradi, jon bolam. Jon bolam. Akalaring qatori seni ham